Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilarim, aziz o'quvchilar, yaqinda bizning ustozlarimizni bayrami. Ustozlarimizni biz yaxshi ko'ramiz, ardoqlaymiz, asrab-avaylaymiz. 4-maktab ustozlari siz aziz o'quvchilarni kelajakda komil inson bo'lishingiz uchun bor mehrini, bor bilimini beradi. Hurmatli o'quvchilarim, qani ustozlaringizga qanday so'zlaringiz bor, Davronbek? Assalomu alaykum. Bugun maktabimizda katta bayram. Aziz ustozlarimiz bayrami. Bolalar, ustozlarimizni yaxshi ko'ramizmi? Ha! Qadrlaymizmi? Ha! Ularga qanday so'zlarimiz? Ustozlarim bergan bilimlaringiz uchun rahmat. Kelajakda mening yutuqlarimdan albatta xursand bo'lasiz. Hali men katta tanlovlarda g'olib bo'lib, siz ustozlar xursand qilaman. Men kelajakda vatanimizni butun dunyoga mashhur qilguvchi katta jurnalist bo'laman. O'sha paytda shogirdim edi deb faxrlanasiz. Biz kelajak avlod sizdek ustozni bilim o'rgatganimizdan faxrlanamiz. Biz bolalar siz ustozlarni yaxshi ko'ramiz. Allohga panohida bo'ling. 4-maktab ustozlari eng zo'ri. Aziz ustozlar, sizlarning bergan bilimlaringiz tufayli yetuk inson bo'lishga va'da beramiz. Rahmat. Ustozlaringiz ham sizlarni yaxshi ko'radi. 4-maktab ustozlari eng zo'ri va 2-B sinf o'quvchilari ham Eng zo'ri. bo'la olamizmi? Ha! 4-maktab o'quvchilari ham eng zo'ri. Katta rahmat sizlarga. Sizlarni yaxshi ko'raman.